Yo, hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Bek Ibragimov. Voy, do'stlar, ancha bo'ldi video chiqarmaganimizga. Do'stlar, bugun maza qilib PLS futbol o'ynaymiz. Maza qilamiz bugun. Xitoy bilan O'zbekiston. Do'stlar, nima yutaman deb garantiya bera olmayman, yutqazishim mumkin. Ketdi. Xo'sh, qizilga ko'k, man ko'kman. Esimda qolishi kerak, man ko'kman. Yaxshi. O'yin boshlandi. Ketdi. Do'stlar, sizlardan bitta iltimosim, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar, chunki man ham hech bo'lmaganda 100 ta obunachi yig'gan, xursand bo'lgan, do'stlarim bilan nishonlagim kelyapti-da. O'sha, yaxshi. Qoch, yaxshi. Uy, подкат bermoqchi edi, yaramas. Qarab turinglar, hozir aldab ketadi. O'xshamadi, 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 o'xshamadi. Ushla, ushla, ushla. Yaxshi, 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 yaxshi. Darvoza oldi, xavfli vaziyat, zarba, gol. Qosg'imatovmi, bir nima ekan, Qosg'imatmi, bir nima ekan. O'zbekchasi bilmadim nima bo'ladi. Yaxshi, bordim, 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 oldi, keldim, oldim, oldim. Nimaga bunga pas berdim? Ushla, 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 ushla uni. Voy, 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 olish kerak buni. Oy, olish kerak do'stlar. Yaxshi, oldim. Oldim, oldim, oldim. Pas. Usha, yaxshi. Pas. Shut. A, biling. Voy, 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 shu, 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 yaxshi, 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 yaxshi. Baq. Usha, yaxshi, olib ketdim. Olib ketdim. Olib ketdim. Mana bunda, op, op, basharingga oyog'im seni. Orqasidan bera olmayman, orqasidan oyog'imni tiqolmayman-da. Shtraf yozadi. Hakam ham sotilgan boru. Shu, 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 shu. Yaxshi, yaxshi, oldim. Qaytdim. Pas. Ushadi. Oldim, ketdim, tepadan pastdan 1 2 3 uppercut. Ushlading, bo'g'ding, belidan tutding. Ancha ancha tezkor zarbalaringdan seni Azam boy nima kelmaydi mana bu. Mana u nima kelmadi? Nima edi oti? Короче. Xo'sh, mana shu nima kelmadi? Kutfulla. Kutfulla. Tushunmadim. Sal g'alati eshitilar ekan. Mayli, подкат ber. Ha, bitta sariq olsamanmanda. Hech narsa emas. Hech narsa yo'q. Chiqib olamiz, Akmal. Xo'sh, bosdik, bosdik. Ushlading, ushlading, tortding, belidan bo'g'ding. 1 2 3 4 uppercut. Ma, olamadim. Ol. Yaxshi, yaxshi. Shu, shu, shu. Shu, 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 shu. Olding. Ushlading, tutding, belidan bo'g'ding. Yaxshi, oldim. Yaxshi, bos. Ushlading. Yaxshi. Ushla. Tepaga. Tepaga. Ushladi. Oldi. Yaxshi. Da. Ushlading, tutding, belidan bo'g'ding. Oldi. Obbo, olib qo'ydi. O, darvozabonga pas berdi. Voy, darvozabonga подкат berib bo'lmaydi. Bo'ladi-yu, no. Qo'rqoq ishi bo'ladi-da. Darvozabonga подкат berib o'tirmayman. Usha, obbo, ol. Yaxshi, oldim. Teparoqdan berdim. Va. Vaqt tugadi. Xo'sh, taktikani o'zgartirib yuborishim kerak hozir. Mana bundoq, mana bundoq qilamiz, normalni. Xo'sh, keyin ko'p charchabdi. Mana undan kattasi yo'q ekanda. Bo'lmasa haligi almashtirardim. Mana bundan kattasi bor. Katta. Mana bundan kattasichi. Bu nechi o'zi? 63 ekan. FPS kam. Aniqroq past. Ha, bo'laveradi. Xo'sh, pas beramiz. Endi biza boshlar ekanmiz. Pas oldi, berdi. Bu yoqqa uzat, uzatma. Oppa, uzatma. Yaxshi pas. Usha, nima qilyapsan? Beray menga, voy, yoshlik qilasan hali. Pas. Usha. Udarcha. Молодцы degan bo'lardim agar biz ham bolalar olganda, o'zimiznikilar olganda. Oldi. Pas. Oldi. Нормально. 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 Ushlab oldi-da, bo'lmasam. Ushlading, tutding, belidan bog'ding. Oy, oy. Oy, sal qoluvdi-ya, salgina ya, salgina qoluvdi. Salgina ya. Ozgina qoluvdi-ya, ozgincha ya, yetmadi ya, ozgincha ya. Bugungi maqsadimiz aytmanman do'stlar, bu videodan maqsadim mana shunda yutish. Agar yutolmasam bu let's play bo'lib chiqishi mumkin. Sizlar keyingi qismni ko'rishni istasanglar, unda videoga like bosinglar. Nechta likedan keyin chiqarishimizni video oxirida aytaman. Ketdi. Yaxshi. Oppa. Olding. Ushlading, tutding, belidan bo'g'ding. Yaxshi, oldi. Hop, pas. Ushadi. Нормально, нормально ketyapmiz, нормально. Yarimroq qilib bersam bo'larkan. O'sha do'stlar, vaqt kam qoldi. Voy, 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 nima qildim? Nima qildim? Oy, nima qildim, ha? Bunaqa bo'ladi deb o'ylamadim, to'g'risi. Agar hozir yutsam, no, ana nimadirda let's play bo'lmaydi. 1-0 hisobda yutib ketishim mumkin hozir. Bu yoqqa. Bu yerda oppa. Yaxshi oldim, pas. Pas. Ushadi. Ushadi, ushadi. Oppa, oppa. Oppa. Oldim. Qani mana bunga tushsa-da. Ugur. Ugur qanaqasi bu? Ushadi. Yaxshi. Udar bilan. Bum. Ye. Yaxshi. Oldi. Oldi. Bari to'g'ri bergod. Tutding, belidan bo'g'ding. Нормально. Нормально. Udarcha. Boshi oldi-da. 7 minut qo'shib berildi. Bilmadim qancha bo'ladi endi. 90 minutdan bo'lsa 97 minut bo'lar ekan. Bu. Voy, 97-minutga chiqdi lekin. Нормально do'stlar, yutdim men. Do'stlar, bugungi videoda maqsadimiz bajarildi. Kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Biz Xitoyga yetdik. Hammaga xayr, salom.